Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tikuv texiga. Yaxshi, yaxshi. O'tiring. Necha pul bo'ladi? Sizga tekin. Mayli. Mening ismim Baxtiyor, siz ismingizmi? Nargiz. Tanishganimdan xursandman. Ketdingmi masalan? Yo'qotdim umidlarim, qolmagay bardoshlarim, bor ishonchim sarfladim, gumonga hamroh bo'ldim. Bor ishonchim sarfladim, gumonga hamroh bo'ldim. Kechiring onajon. Kechiring otajon, kechiring. Sanjar, ana oqbadarni ko'zimdan yo'qot. Ona, onajon. Tor uyatsiz. Kechon. Yo'q, iltimos. Qaysingiz bilan keldi? Ota-onamni sizlarga qaratgan bo'ldingmi? Kechiringlar. Tor yo'qol. Menga nimalar bo'ldi?
assalom. Tikuv texiga. O'tiring. Necha pul bo'ladi? Sizga tekin. Yo'q. Qani omin. Qo'shganing bilan qo'shaqari. Baxtli bo'l qizim.